Keyingi savol berib o'tibsizlar. Mana bu yerda bu Yevropa mahsuloti hisoblanadi, ya'ni shved mahsuloti. Ana endi qaranglar, Yevropa brendidagi firmalar SPFda UVA va UVB, bu maksimal teri himoyasi degani, aynan shu belgilar bilan qo'yiladi. Manga yana savol beribsizlar, PA+ belgilari bilan qo'yilsa, bu qanchalik himoya beradi debsizlar. PA+ belgilari aynan shu UVA va UVB belgilarini Koreys brendi ostidagi mahsulotlarga qo'yiladi. Ya'ni Yevropa brendi bu belgilardan foydalansa, maksimal darajada himoyani, a PA+ himoyani esa Koreys brendi ostidagi firmalarda ko'rasizlar. Asosiysi, mana bunga ham e'tibor beringlar. SPF 50, SPF 30, SPF 15 degan darajasiga bizani davlatimiz quyoshli davlat bo'lgani uchun doimiy SPF 50 dan foydalaninglar.